Vaqtiki nikoh qilib bo'yiga eltibdi. Xotingina aytadiki, men xohlamayman seni onang bilan va otang bilan zindalik qilsam. Haqqi shar'imni bir judogona menga voy tuzatib bergin. Bu haqqi shar'isidiki bor, boyat siz tuzatib bersangiz. Faqat bir kishini xizmatini qilishlik o'sha ayolga, o'sxa xonavodaga lozim, ustiga zarurda. Faqat o'sha yerida bas xolos. Bachani otasi, bachani onasi, bachani inog'asi, bachani bibisi, bularni birtasini ham haqqi yo'qku bu kelinni ustiga sarzo'rlik qilgani bo'lsa va farmon bersa, hukm bersa. Tanho kasiki birta bilan ahdi paymon bog'labdi, aqdi nikoh islom bilan o'sha o'yga boribdi, o'sha javon bachadi bas xolos. Bu ma'no emaski, u o'ntaydigaga u xonavodaga bir kishi qizini beribdi, bergan bo'lsa, otasi alohida yer bo'lsa, onasi mashalloh alohida yer bo'lsa, xoharlari alohida ustiga zulm qilib yer bo'lsa, yo qaynonalari, qaynotasi va qaynog'alari bular hammasi ustiga zulm qilsa, bittasini ham haqqi yo'q. Bu islom aytadi. Saqofat islomiy, fiqh islomiy mana shu narsani aytadi. Maskan baistiloh bir uy joy tuzatishlik va haq xotindir. Vaqtiki bir kishi iqdom qiladiki, xotin olsa, birinchi haq ustiga shudiki boyad bir maskanini tuzatib bersin. Ya'ni tifqi odat urf mardum ikki o'toq zarurat bo'layotgan bo'lsa, ikkita o'toq, bo'lmagan suratga bir o'toq boyad tuzatib berishlik xotinning haqqi. Ikkinchi haqqi mabit, yotishlik masalasi bir joyga bu xotinning haqqi. Hech kishiga haqqi yo'qki, hech erga haqqi yo'qki, xotinini haqqini boshqalarning oldiga o'tkazsa, yo xotinidan judo bo'lib yotdi deymiz. Javonbacha o'zi to'y qilgan, 3 ro'z bo'lgani yo'q to'y qilgani, soat 11-12 bajagacha gashtaki bilan va hamduvol rafiqlari bilan qissa va jalasotini g'amiga bugina qizay o'yiga o'ltigan, otasi bilan onasi ham o'zgina o'toqiga to 12 baja shabgacha muntazirdiki, qachon bu falonini otasi keladi, yo meni shavharim bayistilo qachon keladi yerim. Go panjaradan qaraydi, go dashga qaraydi, go guruhni o'chiradi. Har holatga agar zang ham urgiday bo'lsa, fikr qiling, bir balo, bir she'r xudoga zang urdiki, telefonga to'xtagan joyidan 7 pushtini gadovat qilib so'kadi. Agar shariat islom yo meni siz ahli islom bo'lib bularga haq qoyil bo'lmaganday bo'lsak, bovar qilingki, haqlarini boshqa kishilarni va boshqa dinlarni oldidan axtaradi. Zamoni jamhuriyatga qarang, aksariyat bizlarning xoharlarimiz va hamshiralarimiz islomdan mutanaffir edi. Nima uchun? Mana shu zulmlarning sababidan ediki, aytaylikki, haqqlarimizni boshqa dinlardan boyat bizlar jistijo qilsak, yahudiyat va nasroniyatdan boyat bizlar axtarsak. Ammo Alloh subhanahu va taolo bir dini muqaddas bizlarga berganki, mo'rchadan tutib to filgacha kulli koinot va kulli maxluqotni huquqi unga nima bo'lgandi? Muroat bo'lgandi. 3-chi modda Amirul Mo'minin hisobki toza tavshih qilgandi, masala huquqlariga muroat.